huquqbuzarliklar profilaktikası, jinoyatchilikka qarshi kurashish, shuningdek fuqarolarning huquqiy masalalari yuzasidan muammolarini tizimli hal etish va aholining huquqiy ongini doimiy oshirib borish yuzasidan barcha hududlarda sud mas'ullari tomonidan "Mening mahallam, mening sudyam" g'oyasi ostida sayyor qabullar va uchrashuvlar o'tkazilmoqda. Shu yil 17 avgust kuni Amudaryo tumanida Qoraqalpog'iston Respublikasi sudi mas'ullari ham mahalla va nuroniylarni qo'llab-quvvatlash bo'limi binosida xuddi shunday sayyor qabul fuqarolar bilan uchrashuv tashkil etishdi. Unda Qoraqalpog'iston Respublikasi sudi raisi Kamol Tarixov, Respublika Ma'muriy sudi sudyasi Polat Toshmurodov, Respublika sudi raisining o'rinbosari, jinoyat ishlari bo'yicha sudlov hay'ati raisi Abulay Adilov, Respublika sudi raisining o'rinbosari, fuqarolik ishlari bo'yicha sudlov hay'ati raisi Abdumurat Kerimbayev, Respublika sudi sudyasi O'tkir Sabirov va mutasaddi tashkilot rahbarlari qatnashdi. So'zga chiqqan mas'ullar dastlab sud huquq sohasida amalga oshirilayotgan islohotlar xususida batafsil ma'lumot berishdi. Shuningdek, sohadagi tub o'zgarishlar, eng avvalo mamlakatimizda sud hokimiyatining mustaqilligini ta'minlash, adil sudlov samaradorligini, shu orqali xalqimizning sudlarga bo'lgan qat'iy ishonchini oshirish va munosabatini o'zgartirishga qaratilganligini, ularning amaliyotga joriy etilishi bugungi kunda o'zining ijobiy natijalarini ko'rsatayotganini ta'kidlashdi. Sud huquq tizimidagi barcha islohotlar sudyalar mustaqilligini ta'minlash, sudning nufuzini oshirish, tizimni demokratlashtirish va takomillashtirishga, fuqarolarning huquq va erkinliklari ishonchli himoya qilinishiga xizmat qilishini e'tirof etishdi. Shundan so'ng sud mas'ullari sayyor tartibda qabul o'tkazib, tuman fuqarolarining murojaatlarini qabul qilishdi. Qabulda 31 nafar fuqaro turli murojaatlar bilan ishtirok etdi. Fuqarolardan 5 nafari meros bo'lib qolgan uy-joyiga kadastr hujjat tayyorlash yuzasidan, 4 nafari farzandiga jarrohlik amaliyotini o'tkazilishiga yordam so'rab, 5 nafari o'zining mutaxassisligi bo'yicha ishga joylashish va boshqa masalalar yuzasidan amaliy yordam so'rab murojaat qilishdi. Barcha murojaatlar atroflicha o'rganildi va fuqarolarni qiynab kelayotgan muammolarni bartaraf etish choralari ko'rildi. Qoraqalpog'iston Respublikasi sudi raisi tumandagi ayollar daftari ro'yxatiga kiritilgan 7 nafar ayol-qizlarga bugungi kunda davlatimiz tomonidan berilayotgan imtiyoz va yengilliklar xususida ma'lumotlar, huquqiy maslahatlar berib o'tdi. Shuningdek, ularga sovg'a-salomlar ham topshirildi. Tadbir Toshyob ovlida davom ettirildi hamda Qoraqalpog'iston Respublikasi sudi raisi o'rinbosarlari, jinoyat ishlari bo'yicha Amudaryo tumani sudi raisi Jasur O'rozboyev va fuqarolik ishlari bo'yicha Amudaryo tumani sudi raisi Xayrulla Atamuradovlar shu hududda yashovchi fuqarolar bilan uchrashdi. Uchrashuv davomida fuqarolarning turli xil muammolari eshitilib, ijobiy hal etish choralari ko'rildi. Bundan tashqari, aholining huquqiy madaniyati va savodxonligini oshirish maqsadida ularni qiziqtirgan savollarga javoblar berilib, mamlakatimizda sud huquq sohasida olib borilayotgan islohotlar to'g'risida ma'lumotlar berildi. Amudaryo tumanida faoliyat yuritayotgan Jayxun ilhomlari nodavlat notijorat tashkiloti tomonidan e'lon qilingan Yoshlar yangi O'zbekiston bunyodkorlari loyihasining kalendar rejasi bo'yicha tumanimizning barcha mahallalarida, maktablarida davra suhbatlari o'tkazilmoqda. O'tgan yilning sentyabr oyidan buyon 12 marta maktablarda, 17 marta ovul va mahallalarda ana shunday tadbirlar o'tkazildi. Bu davra suhbatlarida va uchrashuvlarda yozuvchi shoirlar, ma'naviyat targ'ibotchilari, imomlar, shifokorlar, huquqni himoya qilish organlari xodimlari va faol yoshlar ishtirok etishmoqda. Loyihaning maqsadi xalqimiz ma'naviyatini yuksaltirish, har tomonlama yetuk, komil insonlarni tarbiyalash, yosh iqtidor egalarini elga tanitishdir. Shu boisdan ham joylarda o'tkazilayotgan tadbirlar yoshlar orasida katta qiziqish uyg'otmoqda. Bundan tashqari, tashkilot tomonidan maktab o'quvchilari o'rtasida "Men sevgan badiiy asar", "Yoshlar yurt kelajagi", "Sog'lom turmush tarzi salomatlik garovi", "Ilm-fan 3-chi renessans garovi", "Biz yoshlar yod illatlarga qarshimiz" mavzularida insholar tanlovlari e'lon qilinib, g'olib o'quvchilar tashkilot tomonidan faxriy yorliqlar va esdalik sovg'alari bilan taqdirlandilar.
Yoshlar ma'naviyatini yuksaltirish, ularni kitobxonlikka jalb etish orqali giyohvandlik, ichkilikbozlik va turli axloqsizliklardan himoya qilish mavzusidagi uchrashuv tumanimizdagi 4-sonli umumta'lim maktabida o'tkazildi. Bu maktabda hozirgi kunda 324 o'quvchi zamonaviy o'quv uskunalari bilan jihozlangan shinam sinfxonalarda bilim olishmoqda. Ularga 30 nafardan ziyod tajribali pedagoglar ilm sirlarini o'rgatishmoqda. Mavzu yuzasidan Jayxun ilhomlari nodavlat notijorat tashkilotining raisi O'razali Rayimov so'zga chiqib, grant loyihasining mazmun mohiyati va ahamiyati, loyiha doirasida amalga oshiriladigan ishlar hamda ulardan kutilayotgan natijalar haqida gapirib berdi. Jumladan yoshlarning ijodini elga tanitishda tumanimizda keng imkoniyatlar mavjud. Taraqqiyot ko'zgusi, Mening oilam gazetasi sahifalarida yoshlar qalamiga mansub she'r va hikoyalar muntazam yoritilmoqda. Amudaryo televideniyasi orqali ijodkor yoshlar haqida ko'rsatuvlar tayyorlab borilmoqda. 2 yildan buyon Taraqqiyot ko'zgusi qoshidagi nashriyotda tumanimizdagi ijod ahlining she'r va hikoyalari to'plamlari kitob holida o'quvchilarga taqdim etilmoqda. Maktabning musiqa fani o'qituvchisi To'liboy Yo'ldoshev so'zga chiqib, maktabda musiqa va adabiyot yo'nalishida iqtidorli o'quvchilarning ko'pligini aytib o'tdi. Maktab o'quvchilari bu uchrashuvda faol ishtirok etdilar. Maktabning 4-sinf o'quvchisi Sabohat Sabirboyeva chet tillarini o'rganishga qiziqishini bildirdi. Maktab psixologi Mekan Boymurodov chiqib gapirib, farzand tarbiyasidagi ota-onalar va ustozlarning tutgan o'rniga alohida to'xtalib o'tdi. Uchrashuvda maktab o'quvchilarining ota-onalari ham ishtirok etishib, farzand tarbiyasidagi o'z fikr mulohazalarini bildirib o'tdilar. Uchrashuv so'ngida aytilgan barcha fikr mulohazalardan to'g'ri xulosa chiqargan holda samarali ish olib borishga kelishib olindi. Taraqqiyot ko'zgusi gazetasi tahririyat xodimlari tomonidan Oliy Majlis huzuridagi nodavlat notijorat tashkilotlarini va fuqarolik jamiyatining boshqa institutlarini qo'llab-quvvatlash jamoat fondi moliyalashtirgan Sog'lom turmush tarzi farovon hayot asosi loyihasi rejasiga ko'ra sog'lom turmush tarzini targ'ib qilishga bag'ishlangan tadbir o'tkazildi. Qipchoq ovul fuqarolar yig'ini binosida tuman tibbiyot birlashmasi bilan hamkorlikda aholi o'rtasida sog'lom turmush tarzi madaniyatini shakllantirish mavzusida o'tkazilgan ushbu tadbir yig'in mas'ullari, tahririyat xodimlari, tuman tibbiyot birlashmasi hamda hududdagi oilaviy poliklinika tibbiyot xodimlari, ovul faollari ishtirok etdilar. Tadbirni Qipchoq ovul fuqarolar yig'ini raisi Soatboy Nametov ochib berdi. Tadbirda so'zga chiqqan tahririyat xodimlari loyiha doirasida amalga oshirilayotgan tadbirlar, ularning samarasi, keng jamoatchilikka ta'siri xususida so'z yuritdilar. Shuningdek, bugungi kunda davlatimiz tomonidan sog'lom turmush tarzini targ'ib qilishga qaratilayotgan e'tibor, yaratilayotgan imkoniyatlar to'g'risida gapirib o'tildi. Tadbir davomida tuman tibbiyot birlashmasining salomatlik bo'limi shifokori Tamara Saidova sog'lom turmush tarziga amal qilish tartibi, jismoniy sog'lom bo'lish uchun amal qilish kerak bo'lgan gigiyena qoidalari, kasalliklarning oldini olish kabilar bo'yicha batafsil tushunchalar berdi. Davra suhbati davomida shifokor Tamara Saidova mamlakatimizda aholining sog'lom turmush tarziga, xususan millatimiz taqdiriga daxldor dolzarb masalalar yuzasidan zarur choralar ko'rilib, ushbu sohadagi vazifalarni hayotga tatbiq etishning mustahkam huquqiy va tashkiliy mexanizmlar yaratilganiga keng to'xtaldi. Ta'kidlanganidek, yurtimizda 18 yoshdan 64 yoshgacha bo'lgan ayrim fuqarolar orasida jismoniy faollikning kamligi, tamaki va spirtli ichimliklarni iste'mol qilishi va sog'lom turmush tarziga rioya qilmaslik natijasida ko'plab surunkali kasalliklar yuzaga kelmoqda. Katta yoshdagi aholining aksariyat qismi ortiqcha vazndan, qon bosimi oshishidan aziyat chekmoqda. Bu esa o'z navbatida qandli diabet, yurak-qon tomir kasalliklari, bosh miya qon aylanishi faoliyatining buzilishi, bo'g'in kasalliklari va boshqa bir qancha xastaliklarning rivojlanishiga olib kelmoqda. Shu bois prezidentimizning 2020 yil 10 noyabrda aholining sog'lom ovqatlanishini ta'minlash bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarori qabul qilinib, mazkur sohaga davlat siyosati muhim yo'nalishlardan biri sifatida ahamiyat qaratila boshlandi. Tadbirda ishtirok etgan hududdagi oilaviy poliklinika tibbiyot xodimlari ham aholi o'rtasida sog'lom turmush tarzini, tibbiy madaniyatni targ'ib qilish borasida amalga oshirilayotgan ishlar xususida ma'lumot berib o'tdi. Shuningdek, tadbir ishtirokchilari tomonidan berilgan savollarga tibbiyot xodimlari tomonidan batafsil javoblar va keng tushunchalar berildi. Grant loyihasi doirasida tashkil etilgan mazkur tadbir barchaga juda manzur bo'ldi.